Man hozirgina oziq-ovqat do'konini sotib oldim va uni ichida butun shaharga yetarlicha ovqat bor. Undan keyin bu bolani do'kon ichiga yopib qo'ydim. Va shu joyda har bitta o'tkazgan kuning uchun aravachada 10 ming dollar pul olib kelib beraman. Bu haqiqiy jinnili, aka. Ketdik. Buni 24 soatdan keyin olasan. Ha, mayli. Bu challenge orqali Alex multimillioner bo'lishi mumkin. Qisqa qilib gapirganda, u shu do'konda bir necha yil qolishi mumkin. Endi esa boshladik. Yaxshi, Jimmy ketdi. Man nimaga ketar ekanman? Bu yoqda yillar o'tkazishim mumkin. Narsalar olishga ketdik, jonginam. Agar Alex butun do'kon bo'ylab chizilgan qizil chiziqdan chiqib ketsa, challenge tugaydi va u topgan puli bilan ketadi. U magazindan chiqib ketmasligi uchun biza do'konni juda ham ko'p kameralar bilan o'rab tashladik. Ular do'konni har bitta burchagida joylashgan. Birinchi ovqat uchun, o'ylashim bo'yicha, man steyk tayinlayman. Manimcha, bu mani yotadigan joyim, do'konni burchagida. Agar har kechasi shunaqa ovqatlansam, bu yerda yillab qolaman. Birinchi kun tugadi, ertalab ko'rishamiz. Rasman 24 soat o'tdi va man birinchi 10 mingtasini olib kiryapman. Alex, salom. Ushlab ko'r bularni. 10 ming borligini tasdiqlaysanmi? Ishon bor. Man senga ishonaman. Endi challenge sal qiyinlashadi. Har kuni 10 ming dollar olish uchun xuddi shu narx qiymatida menga mahsulot sotishing kerak. Bu joyda ko'proq qolish uchun qanaqa ketma-ketligida ularni sotishni o'ylashing kerak. A, yo'q, e. Omadingga birinchi kunda sanda qimmatbaho elektronika ko'p. Manimcha, yaxshi fikr. Televizorni baribir ham yeyolmayman, shuning uchun kerak emas. San 22 sent ko'p to'lavording. Qani tekshiriychi? MVP karta bormi? Yo'q. Ochib beraymi? Yo'q. Obuna bo'lasiz? Yo'q. Mana pullaring. Kris, olib ket. Bip bip bip. Mayli, yaxshi. Ertaga men yana 10 ming bilan kelaman. Ungacha nima sotishingni o'ylab qo'y. Bu hamma narsani o'zgartiradi. Kelajakka reja tuzishim kerak. Birinchi bo'lib nimadan qutulishimni ko'rishim kerak. Hayvonlar uchun ovqat va narsalar. Qasam ichaman, pul uchun ham bularni yemasdim. Itlarni ovqatini o'zida 10 ming dollar chiqyapti. Manimcha, dam olish payti keldi. Ertaga mahsulotlarni sotish kerak. Hali ish ko'p. Alex! Ishlaring qalay, Jimmy? Wow. Shularni menga sotasanmi? Bugun itlar uchun ovqat. Yo'q, xudo, bularni butun umr chiqaramiz. To'xta, menga mumkinmi? Men ruxsat beraman. Montajli o'tish. Mana bu boshqa gap. Hamma narsa kassada. Rostdan ham zo'r effekt. Beast mo'jizani yoqtiraman. Hozir bizada 9991 dollar u 80 sent. Va mana oxirgi narsa. Endi bizada 10 ming u 45 dollar. Va mana nimani bilishinglar kerak. Hamma Alex sotgan mahsulotlarni xayriyaga beramiz. Shuning uchun xavotir olmanglar, bular uvol bo'lmaydi. Keyingi 5 kun Alexga oson o'tdi. 5-kunga u 10 ming dollarlik ovqat sotdi. Mana shu mahsulotlar tez aynib qoladi. 6-kunga juda ko'p pamperslar va 7, 8, 9 kunga 30 ming dollarlik mahsulotlarni. U hattoki yordamchi xonani topdi va 10 kundan beri yuvinmagani uchun u improvizatsiya qilingan hammom qurdi Bam ba bam. Va kir yuvdi. Trim trim trim. Salom, nima gaplar? Qalaysan, Jimmy? Yaxshi. Endi to'g'risini ayt. Bu yoqda qanchalik uzoq ushlanib tura olasan? O'ylashimcha 100 kun aniq qolaman. Yo'q. Agar Alex juda ko'p cho'zib yuborsa, bu video mani eng qimmat videoyim bo'lishi mumkin. Lekin men bunga tayyorman. Voy jallod! Manga esa bir yil yashamaysanmi? Menda pullarim ko'p. Kim shuncha pulni bu yoqqa ortdi? Bank. Buni menga 10 minglik mahsulotlarni berganingdan keyin senga beraveraman. Xo'p, bugunga menda yana televizorlar. Kim oziq-ovqat do'koniga televizor olishga boradi? Ular bu yerda nima qilyapti? Endi to'g'risini ayt, Alex. Sen televizor qoldirish uchun qaysidir korobkani tosh bilan to'ldirdingmi? Itlar. Mayli, men unga ishonaman. Lekin men boshqa narsani so'raganman. 11-kunga Alex mahsulotlarni samarali tanlab sotishni boshladi. 10 ming 1 dollar u 89 sent. Va men keyingi videoyimni olishga orolda tiqilib qolganimga Bu yoqda juda noqulay. Bu yoqda 30 daqiqa yotamiz degan bitta bolama. Biz bir kishidan Alexga pul olib kelishni so'ragandik. Biz uni pul odam deymiz. O, pul odam. Rahmat, janob. 100 ming dollar. Bu ketishda aniq million olaman. Zerikmasligi uchun qolgan kunlari qanaqa o'tkazgani esa bizga juda qiziq bo'ldi. Pishloqli koptokchilardan devor yasamayapman. Tup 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 tup. Tayyor. Pishloqli koptokchilardan buyuk devor. Da jonginam, 3 2 1. Buni qilishimga arzirdi. Rostdan ham zo'r bo'ldi. 13-kunga Alex hammomini yaxshilashga o'tdi, chunki bu ahmoqona narsa. Dushni mustahkam qilish uchun 4 ta shunaqa javondan foydalanaman. Shunaqa. Shunaqa. Au! Man plyonka ishlatib shu yerga tortib qo'yaman. Endi devorlar suv o'tkazmaydi. Xo'sh, uni hurmati oshdi. Bu kishi ishlaydigan hammomni do'kondagi bor narsalardan qildi. Vau, mana dush tayyor bo'ldi. Endi tekshirib ko'rish kerak. Xo'sh, bir necha kun o'tdi. Man devor quraman. Bunaqa narsani ko'raman deb o'ylamagandim, lekin Alex do'kondagi bor suvlarni ishlatib tashlabdi. Ulardan o'zini boshpanasiga devor quribdi. U hattoki tualet qog'ozlaridan kravat yasabdi va u qulay ko'rindi. Bu joy juda ham shinam ekan. Endi shu yerda o'zida uxlayman. Skaner qilishni boshlash kerak. Bu narsalarni belgilab chiqdim. Sovg'a kartalar juda ham palon pul turadi. Sovg'a otkritkalari qanchalik qimmatligi bizani hayratga soldi. Chunki Alex ularni yig'ib, sotib 10 ming dollar oldi. Men Oroldagi syomkalarimdan qaytgandan keyin O, salom, ancha Jimmy. ko'rishmadik. Alex yordamchixonada forklift bilan yordam berishimizni so'radi. Agar magazinga olib kirganingizda foydali bo'lardi. San Krisga haydashga berolsan, ishonching komilmi? Ha. 2 1. Xo'sh, Novvoyxonami? Menimcha yana bir marta qilish kerak. Ha. Ey, uy ichida. Ha. U bilan yaxshi foydalan. Ertagacha. Biz ko'rishganimizga bir kun o'tganiga qaramay, Alex rostdan ham sog'inganga o'xshaydi. Uni harakatlari menga faqat shuni bildirdi. Man Jimmyni rasmini topdim. Biza birga vaqtichog'lik qilamiz. Hisobda adashmasligim uchun qarab turibdi. Yana 10 mingni skanerdan o'tkazamiz. 10 ming dollar 33 sent. Keyingi bir necha kunda Alex samarali ishlashni boshladi. Unga esa yuklovchi yordam berdi. Shuning uchun kravatini yaxshilashga unda vaqt topildi va bu unga juda yordam berdi. Endi ancha yaxshiroq. Va Alexning birinchi niyati million yutib olish bo'lganiga qaramay, Menimcha millionni umid qilsa bo'ladi. yo'q deb umidda bo'laman. U nimaga pullarni ishlatishni yozib chiqdi va u tushundiki, u o'ylagandek uzoq qolib ketish shart emas ekan. Million dollar albatta bu yaxshi, lekin bolalarimni juda ham sog'inmayman. Kelayotgan oilada ikkalasini tug'ilgan kuni shu paytgacha o'tkazmaganman. Pullarni nimaga ishlatishni tushunganimdan keyin menga hech bo'lmaganda 500 kerakligini tushundim. Lekin menda atigi 200 ming. Shunga men 50 kun bu yerda bo'lishim kerak, lekin deyarli yarmisini o'tdim. 22-kunga Alex kreker baliqlarni yo'q qilishga tayyorlab qo'yibdi. Yo xudo! Xo'sh, bu yoqda 10 ming dollarga baliqlarni yig'dim. Bolachalarni butun armiyasini boqishga yetadi. Xo'p, yaxshi, rahmat janob. Sen oddiy hayot bilan yashayapsan, deyarli. Senga oilangni sog'inayotganing uchun kuniga 10 ming dollar berilyapti. Va sen xohlagancha qolasan bu yoqda. Ha. Va sen xohlagancha qolasan bu yoqda. Va sen xohlagancha qolasan bu yoqda. Va sen xohlagancha qolasan bu yoqda. Ko'rib turganinglardek, Alexning kunlari bir xil o'tishni boshladi. Va u boshpana uchun suvdan yasagan devorlarni olib sotishni boshladi. Va u do'kondagi shkaflarni sotolmasligini tushunib, ulardan yaxshi devor chiqadi degan fikrga keldi. Men boshpanamni temir javonlar bilan mustahkamlayman. Ko'rib turganinglardek, Alex o'zini uydagidek his qilyapti. Lekin u bitta narsani bilmasdi. Men do'konda sotib olganimdan keyin chirog'iga to'lamay qo'ydim. Xohlagan payt u o'chib qolishi mumkin. Морозилка lar ishlamay qoladi. Chiroq o'chib qoladi va shunga o'xshash narsalar bo'ladi. Challenge yanada qiyinlashib ketadi. Aqldan ozib buni motivatsiyasi o'chmasligi uchun biz unga syurpriz tayyorlab qo'ydik. Sizlar Adelani ko'rgili kelyaptimi? Ha. Xo'sh, sizlar tayyormisizlar? Albatta. Menimcha u yig'lab yuboradi, bu zo'r ish bo'ladi. Voy xudoyim. Xo'sh, Alex, biz senga syurpriz olib keldik. Salom. Biz xususiy mehmonlarni chaqirdik. Mani bolajonlarim, qalaysan? Kecha menga oilangni sog'inganingni aytganding. Shunga xijolat bo'lib ketdim. 30 kun bo'lganiga bolalar bilan uni nishonla. Bu dada, qara. Baloncha. Man pipi qilgim kelyapti. Nega bu yerda qutilar ko'p? Men poyga yo'lakchasini yasadim. Anu mashinam. O, bolalarni uchira olasanmi? Senga yoqdimi? Ana ular. Oldimdaliginglarga ishonolmayapman. Ada. Bu yoqqa. Bugun Sara bilan bolalarimni ko'rdim. Judayam zo'r bo'ldi. Sara bo'lsa har doimgidek chiroyli edi. Sani yaxshi ko'raman. Xayr, yaxshi boringlar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Yuragim sindi. Bolalarimni ko'rganimda ko'zimga boshqacha ko'rinishdi. Ular bu yoshda tezroq o'sishadi. Man ular bilan vaqt o'tkazishimni intiqlik bilan kutyapman. Nima gap? Yaxshisi skaner qilishni boshlash kerak. Biz hozir jin ursin. Nima bo'ldi свет ga? Nima fokus bu? Qani mani фонарик im? Nima bu? Hazilmi? Houston, bizda muammolar. Buni sizlar qildinglarmi? Janob, Tuk tuk. Yo xudo, bu yoq qo'rqinchli bo'lib ketibdi. Свет ni o'chirishdi, Jimmy. Man bu do'konni sotib olganimdan keyin menga kommunal xizmatlarni to'lash bo'yicha blank berishgandi, lekin men uni to'ldirmadim. Kamera bilan kassa generatorga ulangan, chunki ular bizga kerak. Okey, bu yerda sanda nima bor ekan? Xo'sh, boshidan 60 mingga mahsulotlarni tayyorlab qo'yuvdim. Yo xudo, chiroq o'chgandan keyin san muzlatgichga narsalarni sotishni boshlaysanmi? Ha, vaziyat o'zgardi. Skanerga urishni boshladik. Go'shtdan qutulaman. Teradigan Hop, jamoa. Man aravachani ushlab turibman. Teruvchi jamoa. Eshikni Ular ushlab. muzlatgichni bo'shatguncha men sizlarga Shopify haqida aytib beraman. Shopify bu do'konni sotib olishga yordam berdi. Shunga ular qo'llab-quvvatlaydigan kompaniyani reklama qilishni so'rashdi. Afsuski, bularni sovuq to'shiydigan bizada sumkacha yo'q. Va birga biz keyingi Coolersni tanladik. Chandler ichida 12 ta газировка yotibdi desam nima qilasan? Wow. U sovuqligini 7 soat ushlab turishi mumkin. Bu uzoq vaqt. Pachka sosiska, donali sosiska. Pishloqli. Pishloqli sosiska. Ular yengil va ixcham. Uni xohlagan joylarda olib yursanglar bo'ladi. Voy, chiqurishda ko'rishamiz. Chandler, san kassir bo'lib ishlaganmisan? To'xta, san kim talab urib o'tding? To'xta, Kanga Rol. Bu yoqga odami boshi sig'adi. Описание dagi sahifa bo'yicha o'tinglar. Shop ilovasini ko'chiringlar va sizlar Kanga Coolerni sota olasizlar. Ularga go'shtni skandan o'tkazishga yordam beraman. Mana 10 ming dollar va mana Kanga Cooler. O, zo'r ekan. Ha, aytgancha Alex, men bir haftaga Afrikaga ketaman. Bu safar men Afrikaga съёмка larga ketishim kerak bo'lib qoldi. U yoqda men 100 ta quduq qurganman. Birinchi quduq o'xshadi. Alex muzlatkichdagi mahsulotlarni sotishga shoshildi, chunki ularni xayriyaga berish kerak. Qorong'ida skaner qilishimga to'g'ri keladi. Man juda ham umid qilamanki, Jimmy elektrni yoqadi. To'g'risini aytsam, chiroq yo'qligi Alexga men o'ylaganimdan ham yomonroq ta'sir qilibdi. O'ylashimcha, u nafaqat muzlatilgan mahsulotlardan ayrildi. O'ylaymanki, yuk tashuvchini yiqita olaman. Oh. Yettinchi yo'lakcha, ehtiyot bo'l. Ah. Bu do'kon bo'm-bo'sh cho'lga aylanib boryapti. Men orqa tarafga o'tib, yuk tashish uchun eshikni ochib qo'yaman. Kunduzi yorug' kiradi va toza havodan nafas olaman. Chunki hech narsa yordam bermayapti. Oho, muncha zo'r. Bu menga qorong'i kunlarni yashab o'tish uchun yordam beradi. Bugun 36-kun. Menda roppa-rosa 360 ming dollar bor. Nimaga to'xtab qolishim kerak? Aravachani to'ldirishda davom etaman. Ko'p ovqatlar olish kerak. Bu yerda faqat aravacha, ko'p pullar va kunlarni tezroq o'tishini besabrlik bilan kutish bor. Kunning eng hayajonli qismi qizil chiziqqa yaqin turish. Man atigi qari, eski xafa bo'lgan bolakay. Mani hayotimda bunaqa narsa bo'lmagay. Faqatgina do'konda yashab olish. Oilamdan uzoqda, lekin ko'p pulli bilan. Men oldindan ko'p narsani skaner qilib tashladim. Boshqa hech narsa qilgim kelmayapti. Mani xotinimdan, farzandlarimdan ajratadigan narsa faqatgina shu chiziq. Chiroq yo'q, men esa qizil chiziq oldida turibman. Hozir o'zida turib oilamni oldiga ketib yuborishim mumkin. Shu narsani ko'p o'ylayapman. Men bilaman, men ko'rmagan hali ko'p mahsulotlar bor. Stakanlar, paketda muzlar. U nima? Qaranglar, men nima topdim? Fonar Instastart. Zo'r. Menda 5 ta bor, hammasini yoqdim. Ular butun kuchiga ishlayapti. Atrofimni yaxshi yorityapti. Yana bu yoqda qolishimni his qilyapman. Hoy Alex, sho'ttamisan? Yo, yana 10 mingmi? Ha, zo'r-ku. Bu ahmoqona, menda shuncha pulim bor, lekin hech narsa qila olmayman. Faqat ularga qara olmayman. Вообще-то qarolmaysan ham, chunki qorong'i. Shuning uchun chiroq olib keldim. Iya, rostdanmi? Faqat съёмка uchun. Ha, yaxshi. Qolgan vaqting nima qilasan? Man juda ham xohlayapman yuklovchini olib barcha javonlar bo'yicha yurib chiqishni. Oh. San o'zing so'rading. Nimalar bo'lyapti? Mayli, man ketadigan vaqtim keldi. Ertaga ko'rishamiz. Mana sanga supurgi. Rahmat, yigitlar. Tozalab mazza qil. Alex Kris yoygan do'konni yig'ishtirishni boshlagandan keyin u orqadan topolgan basseynni ochiq joyga o'rnatdi. Qani, ketdik. Hozir man shlangni tortib, basseyn ichiga tiqqanimdan keyin ertaga mahsulotlar bilan basseyn bo'ladi. Bir haftadan ko'p vaqt o'tdi. Chandler esa menga hech narsani aytib bermadi. Hamma narsa boshqacha ko'rinyapti. Yo xudo, eshikni ochlaring, man ichini ko'rishim kerak. Voy-yo, hamma narsa qayerga ketdi? San yo'qligingda biza joylarni o'zgartirdik. Kimdir Krisga yuklovchini berganga o'xshaydi. Endi hamma narsa tushunarli. Menga basseyningni ko'rsata olasanmi? Ha, cho'milasanmi? Sen paypoqda tushasanmi? Jinnili-yu. Sovuq. Bombachi. Odatda sen basseynda nima qilasan? Man faqat suzaman. Hammasi zo'r bo'ldi, ajoyib. Lekin ishga borishimiz kerak. Mahsulotlar uchun rahmat, basseynda maza qil. Mayli, man orqa qismidan hamma narsani olaman, bu yoqqa qo'yaman. Kim biladi, balki qiziq narsa chiqib qolar. Siramas, Alex shu paytgacha juda charchadi va u yuklovchi bilan yurganida kutilmagan narsa sodir bo'ldi. Voy, shuni ursan! Wow! Yo'q, yo'q, yo xudoyim! Yo'q, bolakay! Yo'q! Yo'q, xudo! Man bitta tarafga burmoqchi edim, boshqa tarafga qarab ketdi. Yo'q, xudo, mani pullarim ho'l bo'ldi. Ko'p mahsulotlar buzilib ketdi. Bu yoqga chuqurlashib ketibdi-yu. Mani burchagim suv to'ldi. Suv butun do'konda. E, bo'ldi, menga yetadi, aka. Men shunchaki ketgim kelyapti. Biz ichkariga kiramiz. Alex, do'stim, nimaga botxo'l? Ha, fu. Yo. O, Alex. Sizni oltin aravachangiz kutyapti. O, qara, o'rnida ekan. Hammasi yaxshimi, do'stim? Men yaxshiman. San to'kilib ketibsan. Ha, men basseynni yirtib yubordim. Basseynni qanaqa qilib yuritish mumkin? Men palletlarni ortish uchun yonidan o'tayotgandim va o'zidan o'zi chapga qayilib ketib qoldi. Yo'q! Hamma narsa namlanib qopti. Yana necha hafta chidaysan? Hafta? Men kundan kunga zo'rg'a yashayapman. Hammasi qanchalik chidashimga bog'liq. Demoqchisanki, ertaga o'rningda o'rgimchak ko'rsak ketasanmi? O, yuztalik. Manimcha u uzoq cho'zolmaydi. Oxiriga yetib qoldi. Bolalar, kelib o'ynab ketmaysanlarmi? Yo'q, shart emas. San zerikarlisan. Alex challengeni boshlaganda magazin shunaqa ko'ringandi. Hozir esa shunaqa ko'rinyapti. 44-kun. Ko'cha lekin qorong'u. Jimmy bugun kelmadi. Ko'p narsa sotishim kerak edi. Men bu narsalarni qo'shimcha xonaga olib kirib qo'yaman. Kimdir menga 10 ming olib kelishiga umid qilaman. Balki ularni esdan chiqqandir. Bu yerda juda ham yolg'izman. Menga pul olib kelmagunicha borib kresloda o'tirib turaman. Yo, nima? Rostdanmi? Sotdamisan, Jimmy? Bu kunimdagi birinchi suhbat va jinurgir robot. Pulli uchun rahmat. Yo xudo. Hattoki Jimmy ham kelgisi kelmayapti. Shunaqa darajada bu yerda zerikarli. Men uni ayblamayman. Bu juda ham yomon bola ekan. Yo xudo, oilamni juda ham sog'indim. Hozir 45-kun. Chandler, uni ahvoli qanaqa? It tez erkib ketgan. Bita bilan yerga urayotibdi. Meni rahmim kelardi, lekin u 450 ming dollar yutib oldi. U xohlagan paytda ketishi mumkin. Shuncha uni ahvoli yaxshi bo'ladi. Alex! Salom. Biza kameraga qaradik va sen juda xafa bo'lgan ekansan. Ha, man zerikib ketdim. Mana 10 ming, yaxshiroq bo'ldingmi? Ozgina yordam berdi. Necha hafta qoldi? Man bilmayman, balki bir soat qolgandir. Rostdanmi? Mayli, qani pullaringni ko'ramiz. Bu hamma san topgan pullaring. 450 ming dollar. Xo'sh, xursandmisan? Bir soniya, menda seni xursand qiladigan syurpriz bor. Nima? San rostdanmi? Salom, Bu yaxshi yana keldingmi? nimasi? Yig'lama. Iloji bo'lmayapti. Mayli. Nega yalangsan? Kiyimlaring qani? Boshlamasdan aytaman, men oyoq kiyimni olganim yo'q. Men bilmayman nimaga u yalang'och. Bu pullarni nimaga ishlatishimizni tasavvur qilib ko'r. Aql bovar qilmaydi. O'ylaymanki, man yana 5 kun chidab tura olaman. Harakatlarimga arziydi. Nima qarorga Biza keldinglar? taroziga qo'yib ko'rdik. Ko'proq pul olish, ko'proq pul olganni olib ketish. To'g'risini aytsam, qolishdan ma'no yo'q. Man ketaman. Bunaqada pullarni chiqaramiz. Xo'sh, Alex, qizil chiziqni bossang hamma narsa tugaydi. Men hamma pullarni orqaga qaytarishim mumkin va davom etishimiz mumkin. Bo'pti, orqaga. Mayli, hamma narsani qaytaramiz. Hazillashdim. Ura! Alex do'konda 45 kun o'tkazdi va 450 ming dollar qo'liga kiritdi. Bunga ishonish qiyin, rostdan ham jinnilik. Alexni tabriklaymiz. Alex sizga javob to'ldirganiga rahmat. Hammanglar zo'rsizlar. Borib unga futbolka topaman. Biza yerni portlatib qanaqa qilib videoni olganim sizlarga qiziq bo'lsa, Lazer labirint videosida tushunib olasizlar. Albatta ko'ringlar.